Mana aka, qo'zilar. Qo'zilar, do'stlar, 30 ta soni hozir savdo bo'lib bitib qolish arafasida turibdi. Nechi puldan ketyapti? 26 dan ketdi, aka. 26 dan. Izi ko'p, 2000, 3000 ta izi bor, aka. Buni bozordan olib chiqib berish sizlarni Bozordan bo'ynlaringizga. olib chiqib berish bizni bo'ynimizga, aka. Xo'p, mana qo'zilar ko'rishinglar mumkin. Hammasi qo'chqor. Hammasi, aka. Элитный qo'chqorlar ekan, mana qo'zi qo'chqorlar. Xo'p, bu taraf sal kichikroq. Bu taraf ham tiri, aka. Mana. Izi bor bularni. 2000, 3000 izi bor, aka. 2000, 3000. Manzil qayerda? Qayerdiki bular? Manzil Dehqonobod, ana Oybek tog'idagi. Gap yo'q. Do'stlar, Chiroqchi mol bozoridamiz. Bugun 28-may, haftani chorshanba kuni. Instagram sahifamizga layk bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Shunaqa qaynoq qaynoq yangiliklarni chiqarib boraveramiz. Telefon raqami ayting, aka. 95lik 390 11 32. Yana bormi? 2000, 3000 ta bor. Bonuslari bor, aka. Nechta bonus qilib beramiz? 50 taga bitta bonus. 50 ta olganga bitta qo'zi bonus, do'stlar. Telefon raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Hozirgi kunda dastlabki muammo emas. 26 dan chiqarib berish bilan hozir baraka bo'lyapti. Oluvchilar Samarqand, Urgutga ketish arafasida. Samarqandlik akalar olib ketyapti. Mana shu odam menga Chorvangizga baraka bersin. 20 yil molim bo'ladi. Bir yillik sezonga 200 850 ta.